Bir daraxt mevasimiz, ildizimiz bir bizni. Qadrimizga yetaylik doim bir-birimizni. Aka, uka, opa, singil, tog'alar, ey jiyanlar, amma, xola, amakilar, jigarlarimiz, jigarlar. Tomirlarda oqayotgan qonimiz bir, jigarlar. Tikan kirsa og'riydi-da, jonimiz bir, jigarlar. Xudoyim sochib qo'ygan har joyga rizqimizni, qattiqmi yoki yumshoq nonimiz bir, jigarlar. Beayb Parvardigor, hammada bor kamchilik. Arzimas ishlarni deb yo'qolmasin jigarchilik. Unutmang, ey do'stlarim, yaxshi yomon kunlarda yoningizda turgan ham faqat shu jigarlarda. Achchiq bo'lsa ham bugun aytaman bir haqiqat. Jigarlar orasida yo'qolmoqda oqibat. Uyg'oning, ey azizlar, har kunimiz g'animat. Jigarlar, qarindoshlar, Alloh bergan zo'r ne'mat.